Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa бордовый xalatimiz juda chiroyli. Nima deydi, razmerlari M, K, L, K, XL va 5 xil rangi bor. Yengi to'rcha qilingan, toshlar qilingan, ko'ryapsiz, judayam chiroyli qilingan. 3/4 рукава, bo'yni ham tosh qilingan. Oxirigacha замок, ikki yoni cho'ntak, tagida ham pirpirakcha bilan tosh qilingan. Oldida mana tosh qilingan, keyin pirpirakcha qilingan aylanasiga. Rosa chiroyli, качество si zo'r, esratash xalatlari. Buni ranglari qizil rangi bor, фиолетовый bor, keyin pudra rangi bor. Бордовый, ustimdagi бордовый. Rosa chiroyli, mazza qilib kiyasiz. Kelinlarga ham, sarpaga ham chiroyli bo'ladi, qizlarimiz ham kiysa bo'ladi. Rosa chiroyli turadi. Keyin удобный, judayam yaxshi. Kelinglar, uyda savdo qilyapman. Mana pirpirakchali yenglari to'r qilingan, tosh qilingan, ko'ryapsizmi, rosa chiroyli qilib qilingan. Kiyganingizda ham вообще yoqadida. Taglari mana to'r qilingan, ko'ryapsizmi, juda chiroyli qilib qilingan. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Mana to'rchalarini ko'rsatyapman yana sizga boshqatdan. Mana chiroyli qilingan, tepasida ham tosh qilingan, pastida nima deydi, anaqa qilingan, pirpirakcha qilingan, rosa chiroyli qilib qilingan. Kutaman sizlarni, uyda savdo qilyapman. Maydon Market, Orientir. Telefon nomerim 93 547 84 78. Hamma tovarlarimiz Turkiyadan, yangi tovarlar video обзор qilyapman. Xalatlar 100 xil fasonda, rangi ham bor, ranglar bor, hamma ranglardan bor, har xil, rosa chiroyli. Kelinglar, kutib qolaman. Ko'ylaklar faqat xalatmi deganlarga, ko'ylaklar ham bor, uzun ko'ylaklar, маломерка ko'ylaklar, большемерка ko'ylaklar, лосина lar, kilotlar, shimlar, yubkalar, ro'mollar, носки lar, спортивка lar, большемерка, маломерка спортивка lar, шлёпка lar, hammasi турецкий, krossovkalar, кожаный bor, oddiyligi bor, sumkalar har xil, кожаный sumkalarimiz asosan hammasi. Kelaverasizlar, uyda savdo qilyapman. 93 547 84 78, Maydon Market, Orientir. Kutaman sizlarni.